Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. 1-iyun qo'shaloq bayram, yozning ilk kuni va albatta bolajonlarimizni himoya qilish, xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bilan sizlarni tabriklaymiz va mana shunday kayfiyatli onlarda sizlar bilan Omad lotoriyasining navbatdagi tirajini boshlashga tayyormiz. Первый день лета. Международный день защиты детей. Как это здорово! Добро пожаловать на очередной, вот уже 451-й тираж лотереи «Умаблото» игры 5 из 36. Aynan 451-chi tirajimizda umumiy summa, ya'ni 515 million 348 450 so'mlik pul yutuqlari o'ylanadi. Birinchi kategoriyamizda mana shu umumiy summadan jackpot sifatida 354 million 321 825 so'm belgilangan. Повторю это и я. Общая сумма призового фонда по всем категориям составляет сегодня 515 миллионов 348 тысяч 475 сум. А сумма призового фонда по первой категории, и это сладкое слово, джекпот, составляет сегодня 354 миллиона 321 тысячу 825 сум. Шунингдек, торта сон топлген ойн комбинациялары учен ютуб фондының икинчи категориясы 64 миллион 410 минг 660 сумдан ибарат. По второй категории за 4 угаданных числа сумма призового фонда 64 миллиона 410 тысяч 660 сум. Ва учте сон топлген ойн комбинациялары учен ютуб фондының учинчи категориясы коротургенингиздек 96 миллион 615 минг 990 сумны ташкил этмокта. Повторю это и я. За 3 угаданных числа сумма призового фонда сегодня 96 миллионов 615 тысяч 990 сум. Ва эслатып отамыз категориялар бойынча ютуб yutuqli kombinatsiyalar qancha bo'lishidan qat'iy nazar natijada summa o'rtada teng taqsimlanadi. Ana endi bugungi til o'yinimizni kuzatib boruvchi hay'at raisi va hay'at a'zolari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Shohidov Oybek Muxtarovich, Xalq banki markaziy apparatida bo'lim boshlig'i, hay'at raisi. Член комиссии Йокубов Адылбек Фахридинович, специалист центрального аппарата Народного банка. Shuningdek, Салихова Дилдора Mahmudjanov, O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi Navo telekanalida bosh mutaxassis, hay'at a'zosi. И как всегда важная статистика, в сегодняшнем тираже принимает участие 51 467 билетов, и они содержат, как видите, 238 558 всевозможных игровых комбинаций. Mana shu aytilgan, demak, raqamlar, kombinatsiyalar, biletlar barcha-barchasi mana bu diskda yozilgan bo'lib, muhrlangan diskni men hay'at raisiga taqdim etaman va biz Lototron yoniga kelamiz. Demak, Yevgeniya, bugun bayram dedik. Bayram esa maxsus taklif etilgan mehmonsiz sal zerikarliroq bo'ladi. Shunday ekan, ayni damda studiyamizga xalqimiz sevgan san'atkor, o'zining muxlislari ajoyib qo'shiqlari bilan dillarni zabt etgan ijodkor Asliddin Do'stovni taklif etamiz studiyamizga. Красиво представили нашего. Assalomu alaykum. Sizga hurmat. Salom aytdik yana bir bor. Dobro pozhalovat. Juda ham faolsiz bizga mana shu tirajlarimizda ham kayfiyat ulashib, ham rang-barang o'tkazishga yordam berib kelmoqdasiz. Bayram munosabati yozning ilk kuni bilan marhamat tomoshabinlarimiz va jajj bolajonlarimizni tabriklab qo'ysiz bo'ladi. Mana ulug' ayyom kunlarida turibmiz. Barcha yurtdoshlarimizni O'zbekiston xalqini shuni ulug' ayyom kunlar bilan yaqinlashib keladigan hayit bayram bilan mana bugun bolalar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimizda faqat shunaqa xursandchilik bayramlar bo'lyapti. Barchamizni qalbimizda mana shunday bolalarcha samimiylik va beg'uborlik hech birimizni tark etmasin. Demak, kayfiyat hamma narsa tayyor. Вот такое праздничное настроение пусть будет и у наших шаров. Удачи вам и вам, наши дорогие. Запускаем. Demak, tayyormiz. Katta planlarda, krupni planlarda, demak, hamma narsa hozirlangan. Boshladik. Ana, lototronimiz harakatga keldi. Faqatgina ma'lum muddat kutamiz va natijalarni bilib olamiz. Я не знаю, совпадение это или нет, но цвет шаров как раз под стать детскому празднику. Албатта. Бірінші шар рақамы 14. Первый шар по воле случая номер 14. Kamalakning barcha ranglarini o'zida mujassam etgan Yevgeniy aytganlaridek kayfiyatga monand, bugungi bayramga monand sharlarimiz. Ikkinchi shar 32 raqam ostida. Второй шар под номером 32.
Yerik puanlarda ko'rsatili yaptı. Siz ham bevosita kuzatishingiz mumkin. O'zingizni biletlaringizda belgilab borasiz va 3-chi shar 18. Третий шар под номером 18, и это третья категория. Вы прекрасно знаете, что если вы угадываете три числа из пяти, которые выпадут, хорошую сумму. Четвертый шар под номером 36. Ajoyib shar qo'ydilar, Evgeniya. Ya'ni raqamlarimizning eng yuqorisi ekanligiga e'tibor berdilar 36 va 5-chi shar raqami 31 bu esa jackpotni belgilaydigan raqam. И 11 завершающий шар. Demak, bir takrorlab bo'lamiz. Bir-birimizni kuzatib turmasak bo'lmaydi, chunki inson omili adashimiz mumkin. Aslida kesiz ham kuzatib boring. Demak, 14, 32, 18, 36 va 11 raqamlari yutuqli hisoblanadi. 14, 32, 18, 36 и 11. Ana endi Yevgeniya xonimga taklif bor. Bu raqamlar Xalq bankining markaziy axborot tizimida ro'yxatdan o'tib, natijalarni bilgunimizga qadar Asidin Do'stovdan biz bir chiroyli hirgoyi tinglaymiz. Отличный taklif. Shu ulg'aygan kunlarda ota-onalarimiz uchun shu ikki og'iz. Juda sog'. Butun xalqimiz uchun. 18 ming olamga hatto olam g'animat 18 ming olamga hatto olam g'animat bir soniya bo'lsa ham otam onam g'animat bir soniya bo'lsa ham otam onam g'animat yashang aslida bugungi bayramda aynan ota-onalarimiz shod bo'ladi zero bolalar ertangi kunimiz ishonchi ertangi kelajagimiz hisoblanadi aslida aka tashrif uchun rahmat yana sizni kutib qolamiz kayfiyat uchun tashakkur marhamat Давайте уж по пути перехватим. Tashakkur. Заветные результаты. Онлайн режим tizimida, ya'ni biz olib boryapmiz. Mana shundan ham bilsa bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri efir barcha jarayon shiddatdan amalga oshirilyapti va biz natijalarni e'lon qilishga tayyormiz. Да, было живое исполнение, живой прямой эфир. Это так здорово. Итак, результаты. По третьей категории количество выигрышных комбинаций 2438. Сумма выигрыша на одну комбинацию составила 39629 сум. Uchinchi kategoriya bo'yicha yutuqli kombinatsiyalar soni 2438 та ва битта комбинация учун ютук миқдори 39629 сомни ташкил этди. Будем тянуть или как? Икинчи категорияни эълон қилинг. Повтори, да? Хорошо. По второй категории количество выигрышных комбинаций 52, сумма выигрыша на одну комбинацию 1 238 667 сум. А я хотела уже к джекпоту переходить. Хозяр, мен хам бир такрорлаб ўтаман. Яъни иккинчи категория бўйича ютуқли комбинатсиялар сони кўриб турганингиздек 52 та ва битта комбинация учун чин маънода hissiyotlar bilan aytadigan summa 1 238 667 сум ва бу 52 та комбинация. Ну вот теперь-то можно перейти? Албатта, ана энди беймалол джекпотни ким эълон қилади? Давайте. Демак, 451-чи тиражда таким пафосом нагоняет настроение. 354 321 825 сум джекпот суммасы ўз ўрнида қолади. Ютуқли комбинациялар йўқ. Сегодня джекпот, увы, никто не выиграл, но сумма джекпота это теперь возросла, и она составит, 551 миллион 132 175 сум. Кыскача кылып айтканда, ярым миллиардтан көпрөк, яны 551 миллион 132 миң 175 сум. 452-чи тиражымыздагы джекпот суммасы, демак, бара-бара миллиардга якынлашыпбыз. Hozirgi eng muhim raqamlar, eng muhim aytar so'zlarimiz bu va yanada muhim jihat. Vopros predsedatelyu komissiyi, esli pretenziya po provedeniyu etogo tirajam. Etirozlar yo'q.
Спасибо. Тогда давайте еще раз напомним, где сыграть в лотерею-то можно? Где выиграть вот такую сумму можно? Халкбанкнинг исталган филиалларида, Успенный чахопчаларида, билет ро'yxatdan o'tkazing, omadingizni sinab ko'ring va har shanba 19:00 da Navo telekanalida mana shunday sohib jamol boshlovchi va kamina sizni xushnud etishga biz hamisha tayyormiz. Faqatgina sizga omad kulib boqsa bas. До встречи ровно через неделю. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishamiz.